Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Barcha YouTube internet tarmoqlaridan bizni kuzatib turgan qadrli obunachilar, qadrli do'stlar. Mana bugungi video murojaatimiz qadrli do'stlar, Amerikaga Green Card o'yinlari boshlangan. 1 oy o'yin bo'ladi. O'sha o'yinlarga qatnashsalaringiz qo'llarimizdan kelgancha yordam qilamiz sizlarga. Bu o'yinni obязательно o'zlaringiz kompyuter telefonlarda tushunadigan bo'lsalaringiz, kompyuter telefonlardan o'ynasalaringiz bo'ladi. Rasmlarni joylashtirib yoki rasmlarni kesib, o'sha programmasini o'ziga ham bor. Qadrli do'stlar, agarda kimda-kim bu o'yinni o'ynashni bilmasa, kompyuterdan yoki telefondan o'ynashni bilmasa, mana bizga murojaat qilingizda, mana shu yerda ekranda pastida telefon nomerlari, WhatsApp, Telegram raqamlarini yozib qoldiramiz. Kimda o'sha Green Card o'ynamoqchi bo'lsa, mana shu yerga murojaat qilasizlar. Qanday dokumentlar kerak bo'ladi, rasm qanaqa kerak bo'ladi, hammasini tushuntirib o'tamiz mana shu yerga telefonga bizga murojaat qilsangiz. Hammasini tushuntirib o'tamiz sizlarga. Aziz obunachilar, mana shu videomizni qo'llab-quvvatlashlaringizni juda xohlaymiz. Iltimos hammalaringizdan mana shu videolarimizni keng tarqalishiga juda sababchi bo'lingizlar, kattakon. Undan baqiga ham qo'llab kelyapsizlar, hammalaringizga kattakon rahmat deymiz. Mana shu videomizni obязательно qo'llab-quvvatlashlaringizni so'raymiz. Layklatib, gumillatib, podelesda qilib tarqatib qo'yingizlar, kimlargadir kerak bo'lib qolishi mumkin. Kimlardir bu narsani izlab yurgan bo'lishi mumkin. Shu uchun tarqatishlaringizni so'rab qolamiz. Hammaga e'tibor uchun kattakon rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz.